Братишка lar, как девушка? Bola o'yinning nomini ko'rsatish esimdan chiqibdi. Hammaga salom do'stlar, mana o'yinning nomi. Просто ana videoda bu ikkinchi qism bola, mana. Ko'rib oldinglar bola, da shu o'yinga kiramiz mana bolalar. Da ketdi. Загрузка. Bolalar, hammaga salom do'stlar, men ismim Mustafa. Bolalar, bugun Car Driving Ultimatummi nima bu? Aha. O'shani ikkinchi qismini olamiz bolalar, chat. Hamma narsa ishlayaptim. Загрузка ketyapti menda. Narigi telefondan ko'rsam, mana qolinglar. Hamma narsani qo'ya olinglar, cho'tdi, to'xtanglar, to'xtanglar. Bu efirga o'xshagan narsa deb o'shanga aytyapman. Просто bu videoni anaqa qilib qo'ya olmayman. Bo'ldi, ketdi. Lemonatini, watermelini. Qaysi mashinada to'xtadik bolalar? Chat yozib yuboringlar. Mana shunda to'xtadik. Ferrari. Tak, mana. Bizani mashinamiz bolalar. Mashinamiz qani mana. Qanaqa emotsiya qilishimiz mumkin bolalar mana. Bola chapga chalamiz, day. Lamborghini bilan Ferrari poyga o'ynaydi, day. Ketdik joyimizga borib olaylik. Ana o'tirib oldi. O, mashaq tur, mashaq tur, mashaq tur. Mashinasi ketib qoldi. Mana turgin tizg'iga, tizg'iga tur. Tur tizg'iga. Nima, nima xohlayapsan? A. To'xta, mana o'tirmayapti. 1 2 3. Bolani tormoz ishlamayapti, day, to'xtab turamiz, o'rtog'imiz. Bo'ldi, sur. Нечестно. Нечестно o'ynayapsiz, брат. Hop, блин. Yo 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 bolalar, bu bilan hazil xayrlashib oldim bolalar. Давай endi yana boshlaymiz bolalar. Продолжать qilamiz bolalar. Qanaqa mashinani biz протестировать qiluvdik? Mana mashina протестировать qiluvdik. Ana endi bolalar Audi BMW emasmi bu? Ну, bo'ladi. Ko'rinishidan Audi, ko'rinishidan Audi. Oyatulloh, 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 oyatulloh. Nimada o'ynaysan? Men video olaman, брат. Men video olaman. Qayoqdan o'tiradi tushunmayman. Eshikni yop. Bola, bu o'yinda sizlarga ana chat teleportlar ham bor. Teleportlarni keyingi qismda bola sizlarga ko'rsataman. Da, ketdi drift. To'xtanglar, nito, nito, nito. Parkovkaga joylashimiz kerak. Chat, to'xta, to'xta, menda ishlamayapti. Mana, mana, to'xta, to'xta. To'xta, ke, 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 ke. Kir. Oyatini, watermelini. Tarbuzini. Chup-chup skalani. Bu yoqqa, Bu yoqqa. Bu yoqqa. Bu yoqqa. Kir ichiga, mana uni ichiga kir, mana uni ichiga kir. Что за парковка? Bu yoqqa oyatulonini, watermelini. I. Ani survordi. Hali bo'pti. Tak, mana biz bitta mashinani протестировать qildik. Qani qanaqa mashina? Ha, mana. Vo, bola, ana endi bizani yoqtirgan mashinamiz. Vau, Ferrari qaranglar zo'rligini. Давай, uy saloni. Wow, yes, my bro. Salonini qaranglar bolalar. Mani qo'lim qani? Hech narsa ko'rinmayapti. Chatdan bo'ldi. Voy bolalar, lekin zo'r. Adashib qoladigan joylardan yuramiz biz ham. Чтобы adashimiz uchun mana bo'lib ketdik. Motori ham kuchli ekan. Shuni menga yomon yoqdi. Hozir anaqa nima edi? Mana hozir lama avariya bo'lib ketmasa bo'ldi, to'xta, nima qilsan? Короче, bola mashinani tiqdik. Keyingi mashina. Bola keyin ketdi uyog'iga. McLaren, BMW, Ekleshka, Fantashka. Что за машина? Ну, salon bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Oldingi yildagi salon emasmi? Bo'ladi. Давай, drift. Qo'lni mana bu yoqqa qo'yamiz. 1 2 3 ketdi. To'xta, helikopter bo'lib ketmasin. Motor kuchli. To'xtanglar, orqasini ochaylik, orqasini ochaylik, orqasini ochaylik. Orqasini qanaqa ochadi? Semi nima u? Bilaman semi nimaligini. To'xtanglar, orqasini qanaqa ochadi? SPS, MPH. FPS mi nima bu? Bu to'xtanglar, to'xtanglar. TKSmi? Ay, bo'ldi, tushundim bo'ldi. To'xta, qayerga ketyapsan? Orqasini qo'l bilan ochadi-yu, chat ishlamayapti. Cho'zaman shuni. Ya qo'l bilan ham ocholmayman. Mana tap nit qo'yma ochilmayapti. Mana bo'pti, menimcha bu mashinada ana ishlaymiz kerak. O, motor kuchi, drift, nima bu drift qilmayapti? Yoz kartani, voy. I Cho'za nimali? Qanaqa u? Qanaqa qilib chat? Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Oyatini, watermelini. Ketdi mana. Nima xohlamoqchisan mendan? Lokatsiya mana shu uylar. Nev, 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 hammasi nev. Nima qilamiz? Ko'zing xirami? Mana dedi. KNZ Motors deyapti mana. Значит, biz o'zimizga mashinalar olishimiz kerak deyapti. Lekin mana biz qanaqa mashinalar oldik? Lombard keldi yo'q, Lombard. Brat maqtanmang driftingiz bilan. Hozir bitta mashinani chaqir, o gelik. Ama yoqda turib poyga o'ynaymiz. Tur, tur, tur. Bir, to'xta, to'xta, tur, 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 tur. 1, 2, 3, o'yin ketdi. Bo'ldi ana. Ketdi Lamborghini'ning motori, bo'ldi. Ana, ana, ana nima bo'ldi? Nima bo'ldi, ha, mujik? Bo'ldi, mana cho'za motor. Lamborghini'ni yutyapti mana. Nechida ketyapti? Xuddi shitchasi va avval to'xt. Voy, ko'timga tiqdim. Mana bo'pti, so'kmaymiz bolalar. Siz brat to'xtab turing. Chiqib oling mashinangizga. Ya'ni qani? Mana. Mana, chat ishlamayapti. Mana, ну bo'ladi нормально. Что за McLaren? Ichim musor. Yo'q, yo'q. Gelik ayada uchib yuribdi. Men motor to'xtatib qo'yaman. Bola ko'pchiliklar mashinalar o'yinini kutuvdi, bolalar. Bola topinglar, keyingi videoda qanaqa o'yin olaman. Конечно же, men o'zim любимый o'yinim Rivals, bolalar, Rivals olaman keyingi videoda. Kommentariyada shu videoni kommentariyasida agar Rivals Rivals deb yozib tashlasanglar, bolalar, Rivals olaman. Bo'ldi. Hech bo'lmasa bitta so'z Rivals bo'lsa, bolalar olaveraman, farqi yo'q, chunki bitta odam xohlayapti-da. Bu mashinani уже bilamiz, bolalar, bilamiz, bilamiz, to'xtanglar. Oy-oy-oy, mana mashinani qaranglar, красавчик. Загрузка, oy-oy. McLaren 406 mi shu qanaqa mashina? Lekin shu ham uchadi bolalar, yomon tez yuradi. Uy motorli. Hozir avariya bo'ladi. Mana, ana. Oy, cho'tki, lekin yomon zo'r mashina, mana shu mashina. Tepasini ham qayirtirib qo'ysa bo'ladi. Mana salon. Короче, ko'rdinglar bolalar. Bu yog'iga ketdi qanaqadir. Kimdir kelyapti-da oldimga. Sezonman. Mana bu qanaqa mashina? Shu za motor? Asabiylashma. Bola, shu za motor? Uchib ketyapti-yu. Nima bu, загрузка bo'lmagan mashinaga o'xshaydi. Короче, tushamiz. Uchib ketdi mashinani. Mana. Avariya bo'ldi. E, kimdir mashinadan chiqdi, o'tirdi. Звук ini eshitdinglarmi sizlarmi? E, bu mashina bittami? Mana bilanmi, nimami? E, mana mashina. Lamborghini, bolalar, Lamborghini уже necha minut? A, bu mashina bilan крыса, крыса. Bola, bu mashinani ko'pchiliklar biladi, bolalar. Уже 10 minutcha bo'lib qolibdi, bolalar. Endi xayrlashish vaqti keldi, bolalar. Bu ikkinchi qismi edi, bolalar, hali uchinchi qism bo'ladi, to'rt, beshinchi qismlar bo'ladi, bolalar. Bolalar, xavotir olmanglar, hali yana qismlar olamiz, bolalar. Ну, agar chat anaqaga yozsanglar, "Rivals, Rivals" deb yozsanglar, bolalar, buni to'xtatib, Rivals olamiz. Bo'ldi, bolalar, yaxshi o'tiringlar, yaxshi o'tiringlar, bolalar. Siz подписка bosib qo'ying. Esdan chiqmasin, лайк, подписка. Hammaga xayr.